Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun Sardor aka degan bizani mijoz keldilar. Bular bilan yarim yildan beri ishlab kelyapmiz. Videoga tushishni iltimos qilgandim. Ozgina xijolat bo'ldilar. O'shanga o'zimni videoga olgan holatda bularga ozgina savol beraman. Ular birma-bir, xudo xohlasa, javob berib ketadilar. Umumiy qaraganda bizlar bilan ishlayapmiz. Qanaqa bo'lyapti, aka? Servislar yaxshi ancha, hop, muomala zo'r, yetkazib berishlar vaqtida, narxlar ancha joylardan yaxshi и sifati ham past darajada emas. O'zingiz, misol uchun, mana har xil atirlarni ishlatib ko'rasiz. O'zingizda eng ko'p ketayotgan hidlar qanaqa bo'lyapti, aka? Bunda Kaba, Imagination и Pacific Chill, Symphony o'sha ko'plar odamlarga o'sha test rejimda berib ko'rganim uchun ular yoqtirdi ham и olyapti ham. Gavani originalini ko'rdingiz, qanaqa bo'ldi, aka, bizani variantni? Birga bir birinchi uncha ishonmagandim bu, chunki oldindan ishlatib kelganman moyli sizlardan. Hozir originalini endi hidlab, уже burun o'rganib qolganku. Ha, bundan oldin ko'rmagandingiz originalni. Lyuks kopiyasini ko'rgandim, originalini hozir ajrata olmadim. Biz mana shunaqa original butik qo'yib qo'ygandik, mana. Ko'rishingiz mumkin, Garmon Gaba. Undan oldin ko'rmagan ekanlar, buni ham kelib tekshirib ko'rdilar. Bundan oldin ancha muncha объем li gabani bizdan olib qo'ygandilar. O'zlari yaxshi ketadigan atir ekan va shu bo'yicha отзыв beryaptilar. Sizlarni bemalol mana kelib, mana bu originallarni ham qo'yib qo'yganmiz. Mana shu bizlarni пробник lardan bemalol bularni tekshirib, taqqoslab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yana bir bor mijozimiz kelibdilar. Boshqalardan, xudo xohlasa, отзыв larni eshitib, mana endi mana xaridlarni amalga oshiryaptilar. Yoki mana bu yerda hidlarni ko'rdingiz. Mana bu yerda jarayon ketayotgandi. Поле битвы deydi-yu. Menga juda ham yoqdi, original bilan birga bir ekan, hidlari juda ham yoqqani uchun mana sizlardan anchagina mahsulot olganman, xudo xohlasa, yana klient bo'lib qolaman. Boshqalarga ham buni tavsiya qilaman, hidi zo'r, kelsin, ko'rsin. Xudo xohlasa, biz ham sizga, aka, faqatgina duo qilib, yaxshiliklarni tilab, ishingizga rivoj va baraka, akajon.